Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, bizani kanallarimizni muntazam kuzatib borayotgan obunachilar. Azizlar, yangi loyiha boshladik. Perlit, vermikulit, оптом hamda chakana Toshkent viloyat, Toshkent shaharlar bo'yicha, respublika bo'yicha tarqatamiz. Доставка labo mashinalarimiz bor. Mana quyida telefon nomerlar bor, azizlar. Yashil makon birgalikda yarataylik asosida Kaliforniya qizil chivalchanglari yordamida qo'shimcha loyiha qilyapmiz. Xudo xohlasa, loyihalarimiz o'xshab ketadi degan umiddamiz. Mana shunaqangi оптом vermikulit, mana shuni ko'rsataylik, azizlar. Vermikulit, perlit. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Mana shunaqangi perlit nimaga kerak desangiz, gulni, daraxtlarni tomiriga kuch hamda quvvat bag'ishlovchi narsa hisoblanadi. Quyida telefon nomerlar qoldiramiz. To'liq ma'lumot olishingiz uchun telefon nomerlar orqali chiqishingiz mumkin. Mana shu tarzda доставка lar yo'lga qo'ydik. Hammani ishiga omad, sog' salomat bo'ling. Like hamda подписаться tugmalarini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Mana perlit, azizlar. Оптом narxlarda perlit, vermikulit yo'lga qo'ydik mana. Bundan tashqari qorishmalarimiz bor, yangi qorishmalar. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana доставка lar chiqib ketyapti. Hammani ishiga omad, cho'ntagiga daromad deymiz, azizlar. Shu tarzda mana perlit, vermikulitlarni ham sotiqqa qo'ydik. Mana shu telefon nomerlarga chiqib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bizani asosiy ishchilarimiz Kaliforniya qizil chivalchanglari yordamida biogumuslar ishlab chiqaramiz. Bioorganik o'g'itlar emchivich tomonidan biogumuslarni klientlarga yetkazib berib turibmiz. Mana shu tarzda like hamda подписаться tugmalarini bosib qo'yishni iltimos qilamiz.